Aholi va tadbirkorlik subyektlariga qulaylik yaratish maqsadida onlayn nazorat kassa mashinalari va virtual kassalar joriy etilmoqda. Ayni paytda mamlakat bo'ylab qariyb 34 mingta onlayn nazorat kassa mashinalari va virtual kassa o'rnatilgan. Ayni jarayon keng ko'lamda davom etirilyapti. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalarining onlayn nazorat kassa mashinasi yoki virtual kassa tizimiga o'tkazilishi hisob-kitoblarning shaffofligini yanada oshirish, naqd pul mablag'larining xufiyona aylanishini qisqartirish orqali budjet daromadlariga qo'shimcha manbalarni jalb etishga xizmat qilmoqda. Hozirgi kunda respublikamizda 34 mingdan ortiq tadbirkorlik subyektlari onlayn nazorat kassa mashinalari yoki virtual kassalardan foydalanishga o'tkazilgan. Yil oxirigacha bu ko'rsatkich 62 mingtani tashkil etishi kutilmoqda. Mazkur qurilmalardan foydalanilganda tadbirkorlik subyektlaridan fiskal xotirali nazorat kassa mashinalarini ishlatish majburiyati bekor qilinadi. Kunlik o'rtacha naqd pul tushumi miqdoridan qat'iy nazar, naqd pulni bank kassalariga inkassatsiya xizmatlari orqali o'zlari belgilangan davrlarda yoki mustaqil ravishda topshirish huquqiga ega bo'ladilar. Xarid qilingan tovar yoki ko'rsatilgan xizmat uchun har bir iste'molchi tomonidan chek talab qilinsa, xufiyona iqtisodiyot ulushini qisqarishi barobarida soliqlardan bo'yin tovlash holatlari kamayib, byudjet tushumlari oshib boradi. Joriy yil 1-yanvardan alkogol va tamaki mahsulotlari, dori-darmon savdosi bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlik subyektlari va avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalari. 1-avgustdan esa o'tgan yil yakunlari bo'yicha yillik obaroti 5 milliard so'mdan oshgan tadbirkorlik subyektlari onlayn nazorat kassa mashinasi yoki virtual kassadan foydalanishga o'tkazilgan bo'lsa, o'tgan yil yakunlari bo'yicha yillik obaroti 100 million so'mdan oshgan yoki yil davomida ushbu chegaraviy miqdorga yetgan tadbirkorlik subyektlari 2021 yil 1-yanvardan, qolgan barcha tadbirkorlik subyektlari 2022 yil 1-yanvardan ushbu tizimdan foydalanishga o'tkaziladi. Eslatib o'tamiz, onlayn nazorat kassa mashinasi yoki virtual kassa tizimiga o'tgan shoxobchalardan mahsulot xarid qilinganda QR kodli chek berilishi shart. Bunda iste'molchi to'lovni naqd pul yoki plastik karta bilan amalga oshirgani muhim emas. Chek berishni rad etish holatiga duch kelsangiz, soliq organlarining ishonch telefoni 71 kodli 244-98-98 ga murojaat qiling. Chek berishni rad etish Soliq kodeksining 221-moddasiga muvofiq 5 million so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi.